Umurtqa shaltay-baltay qilib yotibdi, qo'pol qilib aytganda, va bu narsani fiksatsiya qilish kerak yoki kerak emas. Men praktikada ko'rganim uchun aytyapman. Hech qachon listezni o'zi sizga og'riq beryapti degani emas bu narsa. Listezni operatsiya qilyapti bemor, og'riq hech qayerga yo'qolmayapti. Aql bilan o'ylaylik, bu aytayapti sizga juda kam foiz holatlarda bu operatsiyaga ketish kerak. No, хорошо, listez nima qilibdi? Og'rig'ingiz sababi u emas, sizda listezingiz emas. Sen birinchi daraja listez. Birinchi daraja L4 позвоночникni listezi. U operatsiyaga tursin, u narsaga teginish ham kerak emas edi. Shunday implant qo'yib, boltigaykaga olib tashlagan. Bo'ynagi bitta umurtqani deb turib, 4 ta umurtqaga boltigayka qo'yib, falon summalik operatsiyalar qilingan. Borib operatsiya qilib yotib olish kerak emas. Bu juda katta xato bo'ladi. Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Sizlar bilan doktor Saidov. Kommentariyadan keladigan ko'pgina savollarni biz yoritib berishga harakat qilamiz, albatta hammasini emas. Shulardan bittasi xalqimizda juda ko'p tushunarsiz savollarga javob topolmaganligi uchun bitta kasallikni olib chiqishga qaror qildik. Bu kasallik nima? Bu ham umurtqa pog'onasi kasalligi, spondylolistez deydi. Ya'ni umurtqa pog'onasini siljib ketishi, bir-biriga nisbatan siljishi. Bu spondylolistez holati deydi. Nima uchun bu mavzu insonlarni bunchalik qiziqtiradi? Sababi bitta. Spondylolistez holatida uni darajalarini aniqlamasdan turib, sizni umurtqangiz siljib ketgan deb turib, juda ko'pchilik insonlarda operatsiya qiladigan bitta ikkita shu nohaqliklar bo'lganligi uchun biz bu mavzuni yoritishga qaror qildik. Shuning uchun diqqat qilamiz. Spondylolistez degan mavzuda hozir nimaga e'tibor berishingiz kerak? Eng kerakli joyini tushuntirishga harakat qilaman. Sababi oddiy xalqqa meditsinskiy termin bo'lish kerak emas. Uni biz nimalarigacha, ikir-chikirlarigacha meditsina tilida aytmaymiz. Qarang, umurtqa pog'onasi o'rtada disk bo'ladi. Ikkita umurtqa bir-biriga mana shunday minadi. Mingandan keyin bu umurtqa ma'lum bir sabablarga ko'ra, hozir tushuntiraman, qanaqa sabab? Umurtqa bittasi yo oldinga siljiydi. Antilistez deyiladi. Yo bo'lmasa orqaga qarab siljiydi. Bu retrolistez deydi. Redki holatlarda buni yonboshga qarab siljigan holati bo'ladi. Mana bu holat umurtqa pog'onasini ikkita umurtqani yo 3 ta umurtqani bir-biriga nisbatan siljish holati deyiladi. Endi listez holati aniqlandi. Bu MRTda ko'rib qolindi yo MSKT qilinganda ko'rib qolindi. Bemor yotgan holatda qaysi bir umurtqasi siljigan. Endi listez holatini o'zini darajalari bor. Ya'ni 4 ta darajasi bor. 4 ta darajadan birinchisi 25% gacha deydi. Uni oddiy xalq tushunishi shart emas. Birinchi stepen, ya'ni birinchi darajasi 25% gacha siljishi. Oldinga yo orqaga farqi yo'q. Ikkinchi darajasi bu 50% gacha siljish holati. Uchinchi daraja 75 va 75 dan ziyod 4-daraja siljish. Endi bu nima uchun ro'y beradi? Buni sababi nima? Ko'pchilik o'ylaydi, umurtqada men travma olmaganman, nima uchun men umurtqam siljib ketgan? O'rtoqlar, umurtqa faqat travma olgan paytda bu siljish bo'lmaydi. Sizni umurtqangizda degeneratsiya boshlangan. Degeneratsiya degani umurtqada qarish deylik, oddiy til bilan aytganda, qarib qolish holati. Ya'ni o'sha umurtqa pog'onasini, o'sha diskni oziqlanishini buzilishi. Bu oziqlanishni buzilishida sizni diskingiz deformatsiya bo'ldi. Ya'ni ikkita umurtqani o'rtasida turadigan disk deformatsiya bo'ldi, u oziqlanishdan to'xtadi. Endi umurtqada diskdan tashqari fasetkalar bor. Fasetka bu umurtqani hozir ko'rsatishga harakat qilaman. Mana bu umurtqa bo'ladigan bo'lsa, qarang. Biz aytayapmiz, mana bu holatga oldinga chiqishi bu antilistez. Orqaga siljishi bu retrolistez. Yonboshga siljish holatlari ham bo'ladi. Mana bunaqa holatlar ham bo'ladi. Endi qaranglar, bu yerda oziqlanish buzilgandan keyin mana bu yerda fasetkalar bor, mana. Mana bu umurtqani bo'g'imlari hisoblanadi. Mana fasetka, mana duga deydi. Ya'ni umurtqani bir-biriga mana e'tibor bersalaring, birinchisini mana dugasi, ikkinchisini ustiga kirib turibdi. Bu narsa ma'lum bir darajada umurtqani ushlaydi mana.
Ko'ryapsizlar? Mana shu sistemada bu yerda turgan boylamlar, bu yerda turgan bo'g'imlar, bu yerda turgan mushaklar bir-birini umurtqani qanotlaridan o'tadigan bir-birini mustahkamlovchi svязочный apparat deymiz. Mana shu apparatda, mana shu mushak, poy, bo'g'im sistemasida bo'ladigan o'zgarishlar, yallig'lanish bo'lsin, yemirilish bo'lsin, travma bo'lsin, qaysi bittasi sizda bo'lib o'tgan bo'lsa, qaysi bittasi sizda organizmingizda ketayotgan bo'lsa, ma'lum bir darajada bu listes holatiga olib keladi. Обязательно travma bo'lishi shart emas. Yo обязательно siz do'mg'aza bilan yiqilishingiz shart emas. Mana shu degeneratsiya o'zgarishlari deyiladi. Mana shu o'zgarishlardan bittasi, ikkitasi sizda bo'lgan taqdirda listes holatiga olib keladi. Yo bo'lmasa siz travma olmasdan turib umurtqangiz ichi kasal, siz o'zingiz bilmaysiz, siz og'ir mehnatda ishlaysiz. Og'ir ko'tarasiz, umurtqani holatini har xil holatlarga olib kelasiz. Ma'lum bir darajada belingiz og'rib qoladi yo ushlab qoladi, qotib qoladi, siz bir nimalar qilasiz, bee'tibor bo'lasiz, lekin organizm bu narsani eslab qoladi. Organizm eslab qolgandan keyin o'sha joyda degenerativni o'zgarishlar bo'ladi. Siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi, ana shunaqa holatlar bo'ladi. Undan tashqari biz bo'g'imlarda yallig'lanish kasalliklari deymiz. Artritlar bo'ladimi, artrozlar bo'ladimi? Mana bu kasalliklar umurtqada ham bo'g'imlar borligi uchun bitta sizni tizzangizni yo tirsagingizni boshqa bo'g'imlaringizni shikastlab qolmasdan именно umurtqa bo'g'imlarini shikastlaydi. Bu spondilar artroz degan holat bo'ladi. Bu haqida отдельный video roligimiz bor, o'shanda ko'rib olasizlar. Mana shu holat bo'lgandan keyin xullas listes holati bo'ldi siz. O'rtoqlar, bu videoda sizlarga muhim bir yangilikni aytmoqchiman. Endilikda Dr. Saidov metodikasi bo'yicha lecheniya qilish, bu 12 ta viloyatda sog'lomlashtirish tabobat markazlarini ochish plan qilyapmiz, Xudo xohlasa. Bilasizlar, Dr. Saidov metodikasida biz bo'yin og'riqlari, bel og'riqlari, umurtqa pog'onasi bilan bog'liq bo'lgan tanani og'riqlari va tizza yemirilishlari asosiy yo'nalishimiz shunga qaratilgan bez operatsiya usulida davolaymiz. Bu bemorga nima beradi? Birinchi navbatda endilikda agar bu filiallarimizda lecheniya qilishni yo'lga qo'ysak, bemorga 3 barobar arzonlashtirilgan lecheniya bo'ladi. Undan keyin bemor sarson bo'lib Samarqandga kelish kerak bo'lmaydi. Tabiiyki 12 ta viloyatda birdaniga biz filiallarimizni ochish imkoniyati yo'q. Qaysi viloyatda birinchi o'rinda jamoa va arendaga joy aniq bo'lsa, albatta o'sha viloyatda ochamiz. Buning uchun nima kerak bo'ladi? Birinchi o'rinda arendaga joy kerak. Ya'ni poliklinikaga, klinikaga mos iloji boricha birinchi qavatda joyi bor aka-ukalarimizni hamkorlikka taklif qilamiz. Ikkinchi o'rinda bizga medsestra, medbrat, ya'ni massajistlarimiz opiti bor, hech qanaqa opitsiz bo'lmaydi, opiti bor aka-ukalarimizni ishga taklif qilamiz. Albatta oyliklari sizni qoniqtiradi. Dr. Saidov metodikasini albatta sizni opitingizga ishongan holda biz o'zimiz o'rgatamiz bu narsani. Kimda shu talablarga javob beradigan joy bo'lsa, kim mutaxassis bo'lsa yo kimdir o'sha komandani yig'a oladigan darajadagi mutaxassis bo'ladigan bo'lsa, bunday insonlarda agar siz mana kadr ortida ko'rib turganlar taniydigan bo'lsangiz, mana bu videoni o'sha insonlarga yuborib qo'yamiz. Bu siz tomonidan o'sha sizni viloyatingizda filial ochishimizga yordam bo'ladi. Nima uchun sizni o'sha nohaqliklar bo'layapti dedik? Nima uchun listes holatida bemorlar adashib, men praktikada ko'rganim uchun aytyapman. Temir qo'yib, bolt gaykaga qo'yib kelgan bemorlar borda, lekin og'riqni sababi boshqa narsa bo'lgan. Именно boyna biz aytgan связочный apparatdagi muammolar og'riq berib yurgan. Shuning uchun listes holatida buni mana kelib chiqish sabablarini tushuntirdik. Bu jaydari tilda tushuntirdik. Endi u yerda bo'lib o'tadigan holatlar juda murakkab masala. Bu narsani kimga qiziq bo'lsa, отдельно har bittasini internetdan topib o'rgansa bo'ladi. Endi xullas listes holati bo'ldi. Darajalarni aniqlaydigan bo'lsak, o'rtoqlar, bitta narsani tushunib olishlarini xohlayman. Hech qachon MRT snimkasida, MSKT snimkasida, yo'lmasa yotgan holatda rentgen snimkasida listesni darajasini aniqlamaydi. Bu juda katta xato bo'ladi. Listesni darajasini aniqlaydigan eng zo'r variant, eng zo'r tekshiruv bu rentgen tekshiruvi, faqatgina bokovoy snimka deyiladi. Bu nima degani? Ya'ni bemor o'sha listezi bilan MRTda listes bo'ldi,
oldinga egilgan holatda to'liq oldinga maksimalni egiladi, ya'ni qo'lini, oyog'ini uchigacha olib boradi va yon proyeksiyada rentgen snimka qilinadi, rentgen tushiriladi. O'sha oldinga borgan paytda umurtqa maksimalni bir-biriga nisbatan stabilni yoki nestabilni qimirlash deyiladi. O'shani aniqlash kerak bo'ladi. Yo bo'lmasa ikkinchi holatda orqaga oxirgacha egilib, yon proyeksiyadan yana bitta snimka qilinadi. Mana bu holatda stabilnis yoki nestabilnis bor yo'qligi aniqlanadi. Bu bir, ya'ni o'sha umurtqa shaltay-baltay qilib yotibdi, qo'pol qilib aytganda, va bu narsani fiksatsiya qilish kerak yoki kerak emasligi точно operativni, bez operativni holat aniqlanadi. Ikkinchidan, listez bo'lgan holatda hech qachon birinchi, ikkinchi daraja bor ekan, senda uchinchi daraja bor ekan deb turib bolti gaykaga olinmaydi. Sababi listez holatini, asl listezda operatsiyaga ketadigan holati juda ham kam protsent. Ya'ni bu nimadan dalolat beryapti? Juda kam holatlarda listez holati operativni holatiga borib qoladi. Ya'ni operativni holat deganda nimaga e'tibor berishlaringiz so'raymiz. Masalan, sizni belingiz og'riyapti. Siz ma'lum bir sababga ko'ra belingiz og'riydi, qotib qoladi yo yurganda qanaqadir bitta oyog'ingizga beradi. Ko'pgina faktlar asosida bir narsa ma'lumki, listezi bor odamda обязательно grijasi bor. Listezi bor odamda albatta spondilar artrozi bor, yemirilishlari bor. Listez bor odamda boshqa umurtqa kasalliklari, yallig'lanish belgilari, spondilioz degan, spondilocystit degan narsalar, dicystit degan narsalar bor, yallig'lanishdi. Mana bu narsalar birgalikda uchraydi. Hech qachon listezni o'zi sizga og'riq beryapti degani emas bu narsa. Shuning uchun asosiy umurtqani boshqa uchraydigan kasalliklari listez bilan birga kelayotgan bo'lsa, siz hech qachon birinchi o'rinda borib listezda operatsiya qilishingiz kerak emas. Bu juda katta xato deganimning sababi ham shu. Listezda operatsiya qilyapti bemor, og'riq hech qayerga yo'qolmayapti. Bu nimadan dalolat beryapti? Bu nimadan dalolat? Bu imенно sizni og'rig'ingizning sababi listez emas. Masalan, biz eng ko'p uchraydigan og'riqlarning sababi belda grijalar, protruziyalar, osteoxondrozlar deb juda ko'p vaysaymiz. Lekin undan tashqari mana yuqorida aytib o'tilgan kasalliklar ham bor-da umurtqada. Shu uchun listezim bor ekan deb turib, to'g'ri borib, birov sizga operatsiya qilish kerak, buni fiksatsiya qilish kerak. Agar fiksatsiya qilmasa, agar bu seni orqa miyangni qisib qoladi, baloyi battar. Mana bunaqa qo'rquv narsalardan qo'rqmaslik kerak. Birinchidan hech qanaqa orqa miya yo'q umurtqada. Bel sohasida orqa miya bo'lmaydi. Bel sohasida orqa miyani xvost, ya'ni konskiy xvost, orqa miya birinchi umurtqaga kelib tugaydi. Bo'yindan ketadigan orqa miya birinchi umurtqaga kelib tugaydi. Undan yag'iga o'sha dumg'azagacha mana bunday tolalar ketadi. Ya'ni oyoqda nervlar, o'sha sidalish nervlari tashkil qiladigan tolalar. Bu konskiy xvost deyiladi. Hech qachon listezda og'ir darajasi bo'lmasa, o'sha konskiy xvost qisilib qolmaydi. Agar u qisilib qolsa, uni belgilari qanday bo'ladi? Qarang, nimaga e'tibor berasiz? Agar siz yurib ketayotganingizda to'satdan oyoqlaringiz ishlamaydi, parez holatiga tushib qolsa, ya'ni paraliz holatiga tushib qoladigan bo'lsa va siz qandaydir gavdani to'g'rilab birpas dam olganingizda u narsa ochilib ketayotgan bo'lsa, bunaqa listez fiksatsiya qilish kerak. Yo bo'lmasa siz постоянно ikkala oyoqda bir xil og'riq va belda og'riq his qilayotgan bo'lsangiz, bu narsa agar umurtqada listezdan tashqari boshqa kasalliklar davoladingiz, lekin bitta listez qoldi, agar shu og'riq sababi aniq shundan bo'layotgan bo'lsa, bunaqa holatda fiksatsiya qilish kerak. Lekin bu juda redga uchraydi, juda ham kam uchraydigan holat bu. Bu 90% holatda uchramaydi. 10% gina holatlarda odamlarda imенно mana shu kategoriya uchraydi. Imенно og'ir darajadagi listez egilib bir narsani olganda yo to'satdan yurib ketayotganda, to'satdan oyoqlarda atkaz qilib qolishi, oyoqda atkaz berib yurolmay qolishi yo birdaniga o'zingizni noto'g'ri holatda turganingizda ikkita oyoqda birdan jonsizlanib qolish holatlari bo'ladigan bo'lsa, mana bu haqiqatdan ham sizning listezingiz o'sha konskiy xvosti qisib qoldi, ya'ni orqa miya kanalini qisib qolgan holatlari bo'ladi. Mana buni vahima qilib turib, afsuski ko'pgina bemorlar aldanib qolyapti. Bu praktikada ishlab yurgan vrachlarimiz hammasi biladi. Kim umurtqa pog'onasi bilan ishlayotgan bo'lsa, 10 ta kasaldan 2 tasi listez bilan keladi. 10 ta kasaldan 2 tasida listez holati bor. Kasal keladi, meni mana shunaqa umurtqa siljishim bor, mana shuni operatsiya qilishim kerak. Aql bilan o'ylaylik, bu
Aytayapmiz sizga, juda kam foiz holatlarda bu operatsiyaga ketish kerak. Butun dunyoda shunday. Nimagadir bizlarda umurtqa ozgina siljigan, uni rentgenologik tekshirib ko'rilmagan, stabilность bormi, nestabilность bormi? Boyna bitta gap esimdan chiqibdi. Agar u stabilni bo'lsa, u praktik operatsiya qilinmaydi. Agar nostabilni bo'lsa, ya'ni shaltay-baltay qilib yurgan bo'lsa, mana bu aniqlansa, haqiqatan ham orqa miyani qisayotgan bo'lsa, orqa miya kanalini mana bu operatsiyaga boradi. Shuning uchun o'rtoqlar, listes bor bemorlar, mana meni masalan o'zim qabulimda haftada masalan qabul qilsam, nechpara 100% kasalimda ichidan hech bo'lmasa 20% holatida listes holati bor. No, хорошо, listes nima qilibdi? Og'rig'ingiz sababi u emas, sizning listezingiz emas. O'shan uchun ham mana bunaqa kasallar, temirlar qo'ydirib kelgan, даже shunday holat bo'ldi, bir bemorimiz bor edi Surxondaryo tomonidan listes bor deb turib, eski snimkasini ko'rsam, birinchi daraja listes. Birinchi daraja L4 позвоночникni listesi. U operatsiya yoqqa tursin, u narsaga teginish ham kerak emas edi. Shunday implant qo'yib, boltigaykaga olib tashlagan. Boynagi bitta umurtqani deb turib, 4 ta umurtqaga boltigayka qo'yib, falon summalik operatsiyalar qilingan. Bemorni davolayapti, bemor o'zi ahvoli yaxshi, o'sha operatsiyadan keyin bemor ahvoli og'riqlari ketmayapti, qandaydir bizga tushyapti. Davolab berganimizdan keyin o'zini yaxshi his qilyapti. Undan keyin o'sha temirdan bo'ladigan diskomfort, ya'ni sizning organizmingizga o'sha implant qo'yilgandan keyin siz ma'lum bir darajada u organizm uchun yot jismda u organizm har doim uni чувствовать qiladi. Ya'ni sezib yurasiz. O'sha men bemorlarga aytaman, o'sha temirni og'rig'ini siz bir umr endi sezib yurasiz. Bir umr. Agar чувствительность yuqori insonlar bo'ladigansiz. O'sha ayolgina ikkinchi marta lecheniyaga kelganda men o'zi aytdim, borib buni olib tashlaylar bu narsani. Sizning holatingizda bu kerak emas, bu korrektirovka kerak emas вообще. Borib o'sha doktorga qayerga operatsiya qildirgan nimam yo'q. Borib qaytadan to'lov qilib o'sha nimani oldirib keldi. Oldirib kelgandan keyingi lecheniyadan keyin bemor вообще o'zini yaxshi his qilyapti. Shunchalik ham yaxshi. Mana sizlarga oddiy praktikadan bo'ladigan jarayonlar. Shu uchun hurmatli bemorlar, mana bu listes, umurtqani siljishi degan narsa, endi mana yonga siljishlari juda redki uchraydi bu narsa. To'g'ri, oldinga, orqaga siljish holatlari bor, uni ham turlari bor. Stabilni, nestabilni listezlar. Shu uchun uni 4 ta darajasi bor. O'sha darajasini aniq bilib, sizning listezingizda boshqa kasalliklar bo'lmagan, boshqa kasalliklarda umurtqani boshqa holatlarini davolab bo'lganingizdan keyin hech nima o'zgarmasa, haqiqatan ham yuqorida aytgan klinik simptomlar sizni juda qiynab yorgan bo'lsa, ana undan keyin operatsiya masalasini ko'ring. Atak bir umrga invalid bo'lasiz. Bir umrga siz invalid bo'lasiz. Shu uchun bunaqa narsalar bu kommentariyada kelganligi uchun bemorlar so'ragani uchun men mana bu narsani yoritib, mana shunaqa emotsional tushuntirishga harakat qilyapman. Bu yerda masalan ma'lum bir doktorda aybi bo'lishi mumkin, lekin ma'lum bir darajada bemorning o'zini aybi bor. Shu uchun meditsinskiy ma'lumotimiz yetarli bo'lmaganligi uchun bemorlarimiz mana shunaqa adashish holatlariga kelyapti. Shu uchun o'rtoqlar, listes temasida nima savollar bo'lsa, mana biz quyidagi pastdagi nomerlarda Telegram kanallarimiz bor. Kimda listes bo'lsa, kimda umurtqasida nima muammo bo'lsa biz aytamiz. MRT qiling, rentgen qiling, bizga jo'nating, rasmga tushirib, shikoyatingizni qoldiring, bir sutkaning ichida javob beramiz. Marhamat, mutlaqo bepul bu narsalar. Bu Xudo yo'liga bemorlar adashmasligi uchun. Agar kimda kim sizga mana shu holatda operatsiya qilish kerak bo'lmasa, umuman bo'lmaydi desa, siz bitta vaqt toping, bitta keling, qabulga ko'raylik. Qani sizni listangizga shu operatsiya darajasidamiz. Afsuski, unaqalar juda kam uchraydi operatsiya qiladigan. Uni spetsialni mashqlari bor listangizda, masalan, agar даже u nestabilni holat bo'ladigan bo'lsa ham statikada ishlaydigan mashqlari bor. KT, MRT, rentgen snimkalarni to'g'ri qilish kerak diagnostikani. Ana undan keyin siz o'sha mashqlarni qiling, o'sha lecheniyalarni to'g'ri qiling. Agar shular sizga yordam bermasa, marhamatga operatsiya qildiring. Lekin hech qachon listezim bor deb birdaniga kimdir sizni qo'rqitsa, borib operatsiya qilib yotib olish kerak emas. Bu juda katta xato bo'ladi. Listes haqidagi ma'lumotimiz shu. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.